Assalomu alaykum hammaga obunachilar. Videoni ko'rib tomosha qilib ketayotganlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi videolar chiqadi. Yangi videolar chiqarib boraman. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar. Mana bugun ish orasida bir mashina kiraskalayman. Shunday vaqt o'tib qoladi. Shunga shu mashinani qanday kiraskalashdi sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu Volkswagen polo mashinasi. Orqa kirilosi bu yerda jinda udar bo'lgan, urilgan. Shuni remont qilish tayyorladim kiraskaga. Orqa bamperini bu yerda sarapina bo'lgan. Bu yerdan lakarnik qilib kiraskalayman yarimidan. Bu taraf parogida ham jinda ishi bo'lgan. Shpaklovkalab anti-gravini sachib, sepib tayyorlab qo'ydim kiraskaga. Shuni hozir kiraskalayman. Bu eshigida ham mana jinda remont bo'lgan bu yerda. Shuni ham kiraskalayman. Mana bu linasidan kiraskalamoqchi edim. Bu yerda kiraska ko'chgan skollar bor ekan, shunga jinda shpaklovkalab. Endi bu yerdagi rebrodan linasidan perxod qilib kiraskalab qo'yaman. Kiraskaga sepishdan oldin mashinani detalini obezhiritel qilib olish kerak. Obezhiritel qilmasdan sepsa kiraska tushuman reaksiya berishi mumkin. Ba'zan yotishi yaxshi bo'lmaydi. Thank you.
Lakin hem şey tüketi aldım bana. Yakşı. Yüzden bir hot oldu. Yakşı çıkışı yakşı. Ben bir hemen lakarni. Paliruf yakılışı gereği buğulu bir hotunu. Ya, paru beni yansıyıp değil mi?